dostlar, o'yinni bombasi mutlaqo dostlar, yolg'on yo'q. Haqiqatan ham akamiz pullarni tekindan tarqatyapti. Mavzuga nima gaplar? Assalomu alaykum, Muhammad Ali kanalining obunachilari akalar. Akalar, bizning kanalimizda rozig'ishga start berganimiz Muhammad Ali bilan birgalikda. Bu o'yinimizda sizlarga ma'lumot beradigan bo'lsak, 500 rubldan 999 dona bilet sonimiz akalar. Glavniy prizimiz 1 dona 1000 dollar, 2 dona 500 dollar, 2 dona 200 dollar, 4 dona 100 dollar, 10 dona 2000 rubl, 90 dona 1.5000 rubl, 30 ta podarishni bilet keyingi turimizga akalar. Har kuni kechki payt soat 20:00 Moskva vaqtida mini o'yinimiz bo'lib o'tadi. Ushbu o'yinda 250 rubldan qatnashib 500 rubllik bilet sotib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz yoki 500 rubl pul yutib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. O'ynab omad sinab ko'ring akalar. Do'stlar, WhatsApp bo'limlarini zirbankatlar do'stlar ikkidan yozib qo'ygan bo'laman. WhatsApp orqali bemalol aloqa chiqib ko'rsa, qo'shimcha ma'lumotlar berishadi akalar, muammosi yo'q. Mutlaqo ishonchli akamiz. Do'stlar, 500 rubl o'yinga pul tikib 500 rubl yutib olishlar mumkin do'stlar. 250 rubl do'stlar o'yinga pul yutib, pul tikib turib 500 rubl yutib olishlar mumkin. Nima qilish kerak akalar? Like bosib, akamiz sinovni lichkasiga WhatsApp yozib qo'ying. O'yin chesti bo'ladi. Xudo xolisi 100% chesti akalar. Bu odam ham bosmaydi. Sog' bo'lasiz. Bosaverasiz. Additional the hardcore.